Assalomu alaykum, o'shini muxlislari. Mana yana Qashqadaryodan, Koson tumanidan edingizmi, akajon? Koson tumanidan Turon bank orqali 17 foizli kreditga Lochi mototsiklimizni oldilar. Mana aka, kaskalarim bilan, yog'larim bilan, qo'shimcha ballonlar bilan berdi. Yaxshi ekan. Bir kunga keldilar, bir kunga ishlarini bitirib berdik. Mana olib ketyaptilar. Bu moy ham o'zimizni zavodni moyi. Bu ham qo'shimchaga berildi sovg'a sifatida: kaska, ballon, ballon ключ. Mayli, akajon, yaxshi kunlarda xizmat qilsin. Sog' bo'ling. Lo'chinni ishqibozlari, mana yana bitta akamiz. Qashqadaryo, qayerdansiz, akajon? Kasb rayonidan 17 foizlik Lochin zavodni kreditidan, 17 foizli kreditdan oldilar. Lochin mototsikl Turon bank orqali. Hech qanaqa muammo bo'lmadimi, akajon? Bir kunda hal qilib olib ketyaptilar. O'zimiz zavod moylarini ham mana berdik sovg'a sifatida bu ham.